yurtimizda san'atga, ayniqsa musiqaga qiziquvchi iste'dodli va intiluvchan yoshlar ko'p. Ularning mushtarak orzu-maqsadlarini yuzaga chiqarishdi. Bo'zatov Fest an'anaviy yoshlar ovozi tanlovi imkon bo'ldi. Haqiqiy estrada yulduzlari, maqom san'ati davomchilari, baxshichilik maktabi egalari, jahon operasida dunyo sahnalarini zabt etishga qodir kelajak avlodni xalqqa tanitishda ilk debochi vazifasini o'tamoqda. Yoshlar ovozi iqtidorlarni kashf etadi. Ko'plab iqtidorli yoshlarni birlashtirgan ushbu tanlov ikkinchi bor start olganidan xabardorsiz. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan boshlangan bu loyihaning mahalla va sektor bosqichlarida o'tgan ayrim jarayonlarini sizning hukmingizga havola qilgan edik. Bu gal esa tuman va shahar bosqichidagi iste'dodlarni saralagan hududlar haqida ham hikoyamizni davom ettiramiz. Ma'lumot o'rinda aytish lozim, har bir viloyatda 14-apreldan boshlab festivalning tuman bahslariga start berildi. Jonli ijro mahoratiga ega yigit-qizlar 4 yo'nalish bo'yicha hududiy saralashga yo'l olish uchun o'zlarini namoyon qilishdi. Bizning kameramiz obyektividagi ilk manzil tuman bosqichini birinchilardan bo'lib boshlab bergan Qoraqalpog'iston Respublikasining Ellikqal'a tumani. Hududdagi madaniyat saroyida o'tgan tanlovda 48 nafar yigit-qiz yana bir bor omadini sinab ko'rdi. Bevafa manya kelsin agar yuzimni evursam bala manya kelsin agar yuzimni evursam bala manya. Katta sahnaning hayajoni susti bosishi tabiiy albatta. Buni yoshlarning yuzi, ko'zi, bir-birlarini ijro mahoratini diqqat bilan eshitib, xato kamchiliklarni sarhisob qilayotganlaridan ham bilib olish qiyin emas. Mana shunday bor ovoz bilan ijro mahoratini ko'rsata olgan yosh yigit-qizlar sahnada ham belgilagan missiyalarining uddasidan chiqdimi? Yar vesliğe yetip bulmaz. Kilim eşrep eger aşı bulup sen bulma vafil. Yaşlarını bakalaş cüde bir kıyın keşti sebep deseniz bir-birisinden yakışı, bir-birisinden çıraylı icralar buldu. Şimdi şunun için bir adaletli, adil bakalaşke cezim kıldık. Ben oylimen, cüda adil bakaladık. Benimce hemmesige, yaşlarge, amet, icadlarige amet talep kalemen. Kastingda xorijiy tillarda kuylaganlar ham topildi. Ko'plab qo'shiqlar maromiga yetib ijro etilgan bo'lsa, ayrimlarda xatolar ham anchagina. Bu bek hayat sena. Qiri toshku huyuday. Aya, seluya drugoyu. Ishtirokchilar orasida Suhrob Madrahimov ham bor. U 2019-yilda o'tkazilgan O'zbekiston Respublikasi maqomchilar festivali sovrindori. Qolaversa, 18 yoshli qahramonimiz Nihol Davlat mukofotiga ham sazovor bo'lgan. Katta sahnalarda kuylay oladigan tajribaga ega Suhrob ushbu festivalda ham yana bir bor omadini sinab ko'rdi.
Şu bilan barcha ishtirokchilarni, barcha tengdoshlarimni chin qalbimdan tabriklayman va ularga omad tilayman. Bu yoshlar ovozini tashkil etgan avvalambor prezidentimizga kattakon rahmat. Men 16-22 yosh toifasida qatnashdim va bunda Xorazm maqomlaridan Duyoh suvarisini kuylab qo'limdan kelganicha ijro qilib berdim. Bugun eng chiroyli gullarni olib qo'liga berayin, ketsin quvonib. Axir yashayapti menga ishonib. Bu mening onam, bu mening onam. Ovoza qilay deb baxshilar bilsin, tushtirmog'i bilan qarshilar bilsin. Menga nima, hamma yaxshilar bilsin. Men shu yomon qizni yaxshi ko'raman. Hamon shu ko'z donglarim, soralarim eslarman nigoh. Hamon dilda umid bor, ko'risharmiz balki yana kuz kuni. Seni gördüğüm zaman hayat senki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle, haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Oldinlari bunaqa tanlovlar bo'lmas. Hozir endi asta-sekin yoshlarga imkoniyat keng yaratib berilmoqda. Bundan juda ham xursand bo'layapmiz. Yoshlar bundan xursand. Oldin ijodni ko'rsatish juda qiyin edi. Hozir ijodimiz bo'lsa, masalan, yoshlar ovozi orqali ham ko'rsatish oson bo'lyapti. Shu tomonlama menga yoqadi, men xursandman shundan. Har bir ishtirokchi bilan suhbatlashar ekanmiz, ularning barchasi tanlovning respublika bosqichiga borish ilinjida. Biroq yakuniy bosqichga faqat eng iqtidorlilargina yetib bora oladi. Katta sahna markazida ilk bor o'z ovozi bilan qo'shiq kuylagan yosh iqtidorlardagi g'alabaga bo'lgan ishonch tomoshabinlarda ham qiziqish uyg'otdi. Kimdir o'z oilasining kichik vakillarini qo'llab-quvvatlayotgan bo'lsa, yana kimdir tumanimizda shunday iqtidorlar bor ekan deya yosh ijrochilarning mahoratiga xolisona baho berdi. Bay mahalladan keldik, o'g'limni olib keldim yoshlar ovozi festivaliga. Festival juda qizg'in o'tdi. O'g'limga faxrli birinchi o'rin nasib etdi. O'g'lim qatori boshqa yoshlar ham faol yaxshi ishtirok etishdi. Xudo xohlasa, respublika bosqichida ham faxrli o'rinlar olishini niyat qilib qolamiz. Ishqdan hudin hajri nabardin mudin. Bize bir sozasin belli sozasin, meveli ağaçtan bulsun mudam ey sahı marak marak hollu sozasin. Qoraqalpog'iston Respublikasida nizomda ko'rsatilgan tartibda 10 ballik tizim asosida g'oliblar aniqlandi. Xursandchiligini yashira olmay, mana bugun to'lib toshib gapirayotgan siz ko'rib turgan yoshlar tanlovda saralanganlar. Keling, ular bilan sizni yaqinroq tanishtirsak. 16 dan 22 yoshgacha bo'lgan o'g'il-qizlar orasida an'anaviy ijro yo'nalishida Soyibjon Komiljonov, baxshichilik yo'nalishida Mehribon Umarova, estrada yo'nalishida Sevara Matyoqubova hamda opera yo'nalishida Jandos Yusupovlar g'olib bo'lishdi. Otamakon tuğan yer vatan degen, siz benim biz makan kılgan Qoraqalpog'iston. Kutmagandim bunaqa
juda kuchli bo'ldi hammasi. Ishtirokchilarning hammasi kuchli. Endi o'sha opera yo'nalishi bo'yicha men birinchi o'rinni oldim. Xudo xolasa endi Bozatov shahriga borib birinchi o'rinlarni olib kelishni niyat qildim. Bugungi kun juda ham hayajonli, qiziqarli tarzda bo'ldi. Mana bugun men estrada yo'nalishi bo'yicha birinchi o'rinni oldim. Xudo xohlasa niyatlarim katta. Albatta respublika bosqichiga chiqib, Ellikqal'a tumanini nomini, shanini ko'tarishni niyat qildim. Yanada shijoat va g'ayrat bilan harakat qilaman. Mana bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanida Bozatov Yoshlar Fest, ya'ni Yoshlar ovozi konkursiga start berildi. Bunda bizning tumanimiz Ellikqal'a tumanida tuman bosqichi bo'lib o'tdi. Bunda men Komiljon Sohibjon an'anaviy xonandalik yo'nalishi bo'yicha faxrli birinchi o'rinni oldim. Endi men Bozatovda bo'lib o'tadigan Bozatov Yoshlar Fest festivalida birinchi o'rinni olishga harakat qilaman. Endilikda ular hududiy bosqichda ishtirok etishadi. Mana bugun Ellikqal'a tumanida iqtidorli ijodkor yoshlarni kuni degan desam adashmagan bo'laman, chunki yoshlar 5 tashabbus olimpiadasi doirasida yoshlar ovozi ko'rik-tanlovining bugun tuman bosqichi o'tkazildi hamda bu yoshlar ovozi ko'rik-tanlov mahalla ko'chama-ko'cha yoshlar o'rtasida o'tkazilib, sektor bosqichida g'olib bo'lgan yoshlar o'zaro bellashdi hamda tuman bosqichi 37 ta mahallalardan 48 nafar yoshlar tuman bosqichi yollanman qo'lga kiritdi hamda bugun g'olib jamoalarni aniqladik. Men shuni guvohi bo'ldimki, bugungi mana shu yoshlar ovozi ko'rik-tanlovi orqali ham juda ham ijodkor yoshlarni kashf qildik. Iste'dodli yoshlarni kashf qildik desam adashmagan bo'laman. Jamoalarga omad tilayman. Respublika bosqichlarida ham xudo xolasi o'rinlarni olib yuzimizni yorug' qiladi hamda barcha ishtirokchilarga omad tilab qolamiz. Tanlovning bugungi kundagi ahamiyati ortib bormoqda. Biz esa keyingi dasturlarimiz orqali Komiljon Otaniyozov va shu kabi el ardog'idagi san'atkorlar yurti sanalgan Xorazm viloyatining tumanlarini birida o'tgan festivalning qaynoq jarayonlariga to'xtalamiz. Karvonimiz esa o'z safarini davom ettiradi.